Yo. Man qo'rqaman qondan, Suruch aka. Qo'rqmang, og'rimaydi. E, дух, baqirishini qara. Man berardim o'zim. Ye, o'ziga keldi. Ana ko'zini ochdi. Ko'rasan mani? Yaxshimisiz? Bu nechi, Mubi? 11. Barmog'ing. Bo'pti. Manga kim qon berdi? Ha, man berdim, o'rtoq. Go'zalmi? Man bu yonidagi maqtanib yuradigan yigit bo'lsa kerak. Hozir man sanlarni bir bopli. Siroj aka, Sizlar taniysizlar bir-biringlarni? Qayerdan taniyman? Birinchi marta ko'ryapman buni. Tanimadingizmi? Man go'zalman. Sen jinnipinimisan? Hazillashyapsanmi? Boshingga tegib ketdimi deyman a yo'lda. San massan go'zal, manman go'zal. Bu go'zal-ku. Mana bitta kim o'zini go'zal deyapti, olib chiqib tashlashsin. O'rtoq, jinnipinimisan? Man go'zalman. San mubinasan. Qanaqasiga san go'zalsan? Man tug'ilganimdan beri go'zal bo'lib tug'ilganman. Siroj aka, balki man qon berganimga go'zalga aylanib qoldimikan a? Bo'lishi mumkin. E, hazillashyapman, bor keturlaring. Piriga o'qiyotgan ekan. Hazilkash. Yomon kulgili. Bo'pti, mayli, biz ketdik. A, yaxshimisiz? Qon-pon kerak emasmi? O'tayman bitga qanaqa To'xta. qon. Qon kerakdir balki. Kerak emas, hech qanaqa qon, yurayman Ha, bitga. bo'pti. Bo'pti, Mubi. Hali man sanlarga ko'rsataman.